Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana va nihoyat, inshaalloh, Allohning irodasi bilan o'zimni bir 2 yildan beri qiynab kelayotgan savollarga ushbu daqiqalarda javob topdim deb o'ylayman va inshaalloh o'zim yaxshi ko'rgan, mani shuncha darajaga yetkazgan, xalqimiz orasida ozmi ko'pmi obro'-e'tibor qozontirgan kasbim, ya'ni musiqachilik kasbim bilan Alloh uchun shariatimizga to'g'ri kelmaganligi uchun voz kechishlikni jur'at qildim. Hammalarga kattakon rahmat. Yillar davomida meni olqishlab, ashulalarimni eshitib, shunchalik hurmat, e'tibor qilganingizlar uchun hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Va shu qatorda mendan xafa bo'lgan, sahna ishlarimdan norozi bo'lgan do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga ham sog'lik salomatlik tilayman. Mendan rozi bo'lishliklarini so'rab qolaman. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Bugundan boshlab menga musiqachilik kasbi bo'yicha murojaat qilmanglar. 1 yanvargacha olingan to'ylarimiz, konsertlarimiz bor. Oldindan olingan zakalatlarni bemalol murojaat qilib qaytarib olishingiz mumkin. Men o'sha sahnalarda ishtirok eta olmayman. Alloh menga ushbu kun bu kasb bilan vidolashishlikni nasib qildi. O'zi xayrlisini qilgan bo'lsin. Barchalarga ikki dunyo saodatini bersin. Va muxlislarimdan yana bir iltimosim bor. Sizlardan iltimos qilaman. Mani musiqalarim qayerda bo'lsa, YouTube'da bo'ladimi yoki MP3lar bo'ladimi? Ularni o'chirib tashlashlarini so'rab qo'ygan bo'lardim. Zotan musiqa shariatda noma'qul hisoblanar ekan, sizlarni ham gunohkor bo'lishingizga sababchi bo'lish xohlamayman. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat katta.